Fevral oyi pensiyasini kutayotgan pensionerlarga xushxabar. Hozirgina ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling. Endi pensiyani onlayn tarzda naqdga o'tkazish mumkin. Pensiya jamg'armasi my.gov.uz portalida pensiyani naqd shaklga o'tkazish bo'yicha onlayn xizmatni yo'lga qo'ydi. Jamg'armaga ko'ra, endilikda ushbu xizmatdan foydalangan holda uydan chiqmasdan turib pensiyani naqd shaklga o'tkazish mumkin. Bunda pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limlariga murojaat qilish shart emas. Xizmatdan foydalanish uchun fuqaro Yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatdan o'tadi va pensiya to'lovlarini naqd pul shakliga o'tkazish xizmatini tanlab, so'rov yuboradi. Xizmat bepul va hech qanday hujjatlar talab etmaydi. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekistonda fuqarolarning biometrik identifikatsiya qilish, ya'ni Face ID orqali naqd shaklda pensiyalarni to'lash jarayonlari boshlangani haqida xabar bergan edik. Pensiya jamg'armasi ushbu tizimni joriy etishdan ko'zlanadigan maqsad pensiyalarni fuqarolarga to'liq va o'z vaqtida yetkazib berish ekanligini qayd etgan, deyiladi ma'lumotda. Aziz do'stlar, xabarlarimiz keng tarqalib, barcha pensiya oladigan pensionerlarga yetib borishligi uchun like bosishni unutmang.